Bir haftalik jarayonimiz o'z nihoyasiga yetdi. Studiyamiz tayyor bo'ldi. Keling, ko'p gapirmayman, natijani o'zingiz ko'ring. Xullas o'rtoqlar, studiyamiz tayyor. Mana ko'rishingiz mumkin, bu bitta xonamiz. Ya'ni bitta xonani o'zida mana shu joyda 20 dan ortiq vizual fon chiqarishingiz mumkin bo'ladi. Ovoz, akustika e'tibor qilsangiz, ovoz umuman eho yo'q. Alohida e'tibor qilganmiz va har bitta fonimiz, lokatsiyamiz premium darajada ko'rishingiz mumkin. Bu bitta xonamiz. Va shu xonamizning o'zida svetlarimiz, texnikalarimiz, RGB svetlarimiz, spotlightlarimiz, softboxlar, amarandan, xullas texnikadan umuman muammo yo'q. Mazza qilib ishlatasiz. Bitta xonani o'zida demak 5-6 ta svet